Ko'pchilik mashinani ovozini oddiy musiqa deb o'ylaydi. Bu bundoq narsa emas, mashinadagi ovoz kayfiyat. Sizlarga mashina uchun kayfiyatni ko'taradigan ideal komplektatsiyani ko'rsataman. Birinchisi magnitofonimiz, 725 magnitofon. Ko'rsanglar bo'ladi. Bu magnitofonni ovozini, basini, tiniqlikni, sifatini zo'r chiqarish uchun Pioneer D klass kolonkalaridan foydalanamiz. Bitta ko'rasizlar. Bu kolonkani mashinaga qo'yganinglarda ovozi, basi, tiniqligi, sifatligi eng ideal darajada bo'ladi. Bu kolonkamiz двухкомпонентga hisoblanadi hamda xuddi shu kolonkani официальный varianti ham bor. Hozirgi kunda bu magnitofon, bu kolonkalarni Gentra, Cobalt yoki Nexia 3 ga qo'ysanglar, mashinadagi apparaturangiz xuddi konsert zalga o'xshab qoladi. Sizlarga ham shunaqa original komplektlar kerak bo'lsa, pastda raqamni qoldiramiz, aloqaga chiqinglar.